Er uzoq yashash uchun unga yana bir xotin olib beringlar. Bir xotinli er tez qariydi va erta o'ladi. Eringizni erta o'limga yo'liqtirmang. Unga yosh xotin olib bering. Qozog'istonlik olimning bu gaplari butun dunyo erkaklarining olqishlariga sazovor bo'lmoqda. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sof savdo internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidir olib ketdilar. Oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasm aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kem olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Moshvora baroy minoksidil magamilam 3.5 baroy rishon dori gripta budam. Ва шумо метонед омада ҳамиҷаб гирен интернети sofsavdo.ru. Айни дамда президент Шавкат Мирзиёев бошчилигида таълим тизими, ўқитувчи ва мураббийларнинг мавқеини оширишга бағишланган видеоселектор бошланди. Президент: Ўзбекистон шароитида бугундан бошлаб энг ҳурматли инсон муаллим бўлади. Вазирлар, прокурорлар ҳам мактабларда ўз соҳаси бўйича дарс беради деган Шавкат Мирзиёев. Universitetlarning kirish imtihonlari qallobliklarga bag'ishlangan 1-avgust filmi suratga olindi. O'zbek kino hamda Olov Nur Media studiyasi tomonidan 1-avgust filmi suratga olindi. Bu haqda film rejissyori Abduvohid G'aniyev, jurnalist Feruz Muhammadga ma'lum qildi. 1-avgust filmi universitet va institutlarda 2009-2010 yillarda avj olgan korrupsiya, ya'ni universitetga kirish imtihonlari qallobliklarga bag'ishlanadi. Filmning suratga olish ishlari may oyida boshlangan edi. Hozirda suratga olish ishlarini yakunlab, montaj jarayonlarini boshlab yubordik. Bosh rollarni Yigitali Mamajonov, Rayxon Olasenova, Firuza Yusufova, Muyassar Berdiqulova, Sobir Otajonov singari aktyor va aktrisalar ijro etishdi. Film premyerasi kuz oylariga mo'ljallangan. Xonanda Shahzoda Qozog'istonda Markaziy Osiyoning eng mashhur yulduzi sifatida e'tirof etildi. Xonanda Shahzoda Nursulton Music Awards xalqaro musiqiy festivalda taqdirlandi. Qozog'iston poytaxtida Nursulton Music Awards 3-chi xalqaro musiqiy festivali bo'lib o'tdi. Boris Arena muz saroyida bo'lib o'tgan festivalda Svetlana Labada, Lolita, Grigoriy Leps, Dima bilan kabi bir qator jahon yulduzlari ishtirok etdi. Xonanda Shahzoda Markaziy Osiyoning eng mashhur yulduzi nominatsiyasida g'oliblikni qo'lga kiritdi. Shavkat Mirziyoyev g'o'zalar rivojini ko'zdan kechirdi. Prezident paxta pishishini tezlashtirish, hosilga hosil qo'shish bo'yicha o'z tavsiyalarini berish barobarida dala agrotexnikasidagi kamchiliklarni tilga olib o'tgan. Bundan tashqari davlat rahbari qishloq xo'jaligida fandan keng foydalanish, Qoraqalpog'istonning iqlimiga mos bo'lgan navlar yaratish kerakligini ta'kidladi. Otambayev qamoqda qachongacha qolishi ma'lum bo'ldi. Qirg'izistonning sobiq prezidenti Almazbek Atambayev Qirg'iziston Respublikasi Milliy xavfsizlik qo'mitasiga tegishli tergov qamoqxonasida qachongacha qolishi ma'lum bo'ldi. Atambayevning advokati Sergey Selisarovning so'zlariga qaraganda, sobiq prezident 26 oktyabrga qadar shu yerda qoldiriladi. Islom Karimov haqida olov tutgan odam nomli roman yozildi. Karimov fondi noshirlik yo'nalishida yana bir ijodiy loyihani ro'yobga chiqardi. Yozuvchi Luqmon Burxonning Olov tutgan odam nomli romanini chop etdi. Mazkur badiiy asarda Islom Karimov Qashqadaryo viloyat kompartiyasi 1-chi kotibi vazifasida ishlagan kezlardan boshlab, o'z SSR kompartiyasi Markaziy qo'mitasining 1-chi kotibi lavozimiga tayinlangunga qadar bo'lgan davr qalamga olingan. Romanda o'sha murakkab yillarda Qashqadaryoda kechgan ham O'zbekistonning 1-chi prezidenti uchun ham butun mamlakat uchun hal qiluvchi ahamiyat kasb etgan voqealar badiiy talqin etilgan.
Italiyadagi plyajdan 40 kilogram qumni olib ketishga uringan turistlar qo'lga olindi. Italiyaning Sardiniya orolida plyajdan 40 kilogram qumni olib ketishga uringan 2 nafar turist qo'lga olindi. Turistlar 6 yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi mumkin. Ta'kidlanishicha yuk jamadonni qum bilan to'ldirib olgan turistlar Italiyadan Fransiyaga ketishni rejalashtirgan, biroq qo'lga tushib qolgan. Mahalliy politsiya xodimlari ularning yonidan ichiga oq qum solingan, umumiy og'irligi 40 kilogramga teng butilkalarni topgan. Qonunlarga ko'ra oq rangli qumni plyajdan olib chiqib ketish taqiqlanadi. Turistlarning so'zlariga ko'ra, ular bu kabi taqiq mavjudligidan bexabar bo'lgan va qumni uyga suvenir sifatida olgan. Xonanda Sanjay Alisher Usmonovga atab qo'shiq kuyladi. O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayevning Karvon qo'shig'ini o'zgacha uslubda aytib, xalqqa tanilgan xonanda Sanjay yana bir kutilmagan taronaga qo'l urdi. Ma'lumotlarga ko'ra, u milliarder Alisher Usmonovning tug'ilgan kuniga sovg'a tariqasida unga atab qo'shiq kuyladi. Munisa Rizayeva qanday erkakka turmushga chiqmoqchi ekanligini aytdi. Xonanda Munisa Rizayeva Instagram'dagi sahifasida qanday inson bilan hayot yo'lini davom ettirmoqchi ekanligi haqida yozdi. Men erkak kishida ertangi kunga ishonchni qadrlayman. Sevimli va kerakli ekanligimni bilishim darkor. Hurmatim borligini, sababi o'zsiz chuqur munosabatlar bo'lmaydi. O'zaro ishonch borligini bilishim muhim. Munosib inson yonida ayol kishi ham unga munosib bo'lishni istaydi. Ayol kishi erkakning soyasi. Qayerga uni yetaklasa ketidan ergashadi. So'zsiz. Lekin juda ko'p aql bovar qilmaydigan harakatlar bilan ifodalangan muhabbat. Bunday inson bilan men qo'lini mahkam tutgan holda hayot yo'limni davom ettiraman. Davlat test markazi test natijalari bugun kechgacha e'lon qilinadi. Qoida bo'yicha test sinovlari bugun e'lon qilinadi. Ertalab yoshlar telekanalining davr dasturida ham mandat bugun chiqishi aytilgan. Davlat test markazidan ma'lum qilishlaricha, oxirgi imtihon 15-avgust kuni Buxoroda bo'lgan. Uning natijalari esa 16-avgustdan e'lon qilingan. Mandatni aniqlash aynan 16-avgustdan boshlangan. Demak, qoidasi bo'yicha mandat bugun chiqishi kerak, ya'ni bir haftadan keyin. Xudo xohlasa, kechgacha e'lon qilinadi degan DTM vakili.